Bu narsani nimaligini bilasizlarmi, o'rtoqlar? Bu narsa rotametr deyiladi. Ya'ni 1 soatda necha litr suv oqib o'tib ketayotganini xullas ko'rsatadigan rotametr ekan. Qaranglar, bu yerda yozib qo'yibdi, kamerada ko'rinayotgan bo'lsa, mana bu yerda 100 litrdan boshlandi va 1000 litrgacha. Ana endi bizada 3 xil modeli bor. Buni ko'rayotganinglardek, mana bu yerda 3000 litrgacha soatiga o'lchab beradigan xullas uskuna ekan. Ko'ryapsizlar, ichidagi narsa suv o'tgani hisobiga, tepaga ko'tarilgani hisobiga soatiga necha litr suv расход bo'layotganini hisob kitobini chiqazib berar ekan. Qaranglar, shu narsani hozir bitta ishlatib ko'ramiz. Тестовый qilib ikkita o'rnatdik. Bunga sabab nasosimiz 1 soat davomida 6 tonna suvni o'tkazadi. Mana ko'ryapsizlar, 10 dan 100 litrgacha deb yozib qo'yibdi. Demak, biza bitta donasi kamlik qiladi. Bizani holatimizni hozir ikkita donani qo'ydik. Ana endi biza mana bu sprinklerimiz 1 soat davomida necha litr mana shu kichkinagina teshigidan suv oqib chiqib ketayotganini hisoblab ko'ramiz. Qani, ketdi, eksperimentni boshlaymiz. Oq trubaga buni o'rnatish ham osonda. Qaranglar, push fittingga qotirib qo'yganmiz adapterini. Mana bu qaranglar, подключение ni. Hop, hop, mana shuni tiqamiz, bo'ldi, mana ulandi. Ko'ryapsizlarmi? Ana endi hozir yoqib tekshirib ko'ramiz. Mana sprinklerimiz ishga tushdi. Ko'rib turganinglardek, 2000 litrga yetar yetmas holatda bo'lib turibdi. Bunisi ham bir xil holatda. Demak, 4 tonna soatiga suv xarajat qilyapti. Ko'ryapsizlarmi? Nimaga 4 tonna deyapman? Chunki bizada ikkiga bo'lganmiz. Chiqayotgan suv oqimini ikkiga bo'lganmiz. Ko'ryapsizlarmi? 2000 litr va bunisida ham 2000 litr. Demak, boyagi sprinklerimizni suv xarajati 1 soatda 4 tonna, ya'ni 4000 litr suvni olib chiqib sepib berar ekan. 600 litrligi, 1000 litrligi va 3000 litrligi bor, o'rtoqlar. Narxiga keladigan bo'lsa, 120 ming, 150 ming va 200 ming so'm chiqyapti, o'rtoqlar. Qolgan sprinklerlarimizni ham qancha suv расход qilishi sizlarga qiziq bo'ladimi? Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, javobinglarni kommentariyada kutaman. Joninglar sog' bo'lsin.